Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda dunyo futbolini larzaga solib turgan xabarlardan biri bu Lionel Messining Amerika chempionatiga o'tganligi. Messi Miami'da yo'l transport hodisasiga uchrashiga oz qoldi. Hujumchi Lionel Messi Miami'da avtomobilda harakatlanayotgan vaqtda jiddiy yo'l transport hodisasiga uchrashiga oz qoldi. Futbolchi mashinasi politsiya avtomobili hamrohligida svetoforni qizil chirog'idan o'tib ketadi va chorrahaga chiqib boradi. Harakatning qolgan ishtirokchilari vaqtida tezlikni pasaytirganliklari tufayli yo'l transport hodisasining oldini olishga muvaffaq bo'lishdi. Hozircha mashina boshqaruvida Leoning o'zi bo'lganmi yoki yo'q ma'lum emas. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Lionel Messiga yangi jamoasida omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.